الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم مرحمة قلده نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. صدق الله العظيم. Biroz ruxsat so'rab qo'yishlik maqsadga muvofiq bo'lsa kerak. Hozir odob haqida gapirildi, musulmonlik bir axloq haqida. Chunki o'sha yozishni to'xtatsanglar, shu maqsadga muvofiq bo'lardi. Subhanalloh. Alloh taolo Qur'onda marhamat qilib, Astagfirullah, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadal Qur'an va in kunta min qablihi laminal ghafilin. Ey Muhammad alayhisalom, biz sizga mana shu Qur'onda qissalarni eng go'zallarini so'zlaymiz, vaholanki siz bu qissalardan g'ofil edingiz dedi. Ya'ni bu qissalarning qadrini Alloh subhanahu va taolo mana shu oyat bilan belgilab beradiki, qissalarning eng go'zali deb Alloh taolo o'zi baho beryapti. Modomiki siz bilan bizga Alloh taolo mana shu qissalarni eshitishlik, fahmlashlik berilibdi, endi buni shukrni ado qilishlik kerak bo'ladi. Bu qissalarni eshitishlikda shukr qanday ado bo'ladi? Undan olingan ibratlarga hayotda amal qilishlik bilan bo'ladi. Shunda Alloh taolo aytadi: "Va izta'azzana robbukum la in shakartum la azidannakum." Agar mana shu meni bergan ne'matlarimni shukrni ado qilsanglar, ne'matimni ziyoda qilib beraman dedi. Alloh taolo ana shu shukrga ado qiladigan shokir bandalardan qilgan bo'lsin. O'tgan safargi suhbatimizda siz bilan mana Samud qavmiga yuborilgan Solih alayhisalom qissasini gaplashgan bo'ldik. Va u qissadan bir qancha xulosalar olindiki, eng asosiy olinadigan xulosasi shuki, Alloh taolo bir bandaga la ilaha illalloh kalimasini, qalbiga iymon degan ne'matni berishlikni xohlamasa, insonga bitta emas, 100 ta tuyani toshdan chiqarib berganda ham so'yib yeb qo'yishaverar ekan. Ya'ni bu qissalarda agar biz Qur'ondan boshqa joyda eshitganimizda rostmikin deb shubhaga borishimiz mumkin edi. Lekin Qur'onda bayon qilinganligi uchun bularning haqligida shubha qilinmaydi. Demak, bandalarga berilgan eng katta ne'mat bu la ilaha illalloh Muhammad rasululloh ne'mati ekan. Mana u qissadan olgan xulosalarimiz shundan bo'ldiki, ana shu tuyani ularning talabiga ko'ra, ana shular aytgan sifatga ko'ra Alloh taolo yaratib berishiga qaramasdan, baribir Allohga osiy bo'lishdi. Demak, insonning hidoyatga kelishligiga mo'jiza yoki bir masala sabab bo'lmaydi, Alloh taolo agar o'zi iymon degan kalimani bermasa. Va yana ko'rdikki, ana shu tuyani oyog'ini sindirgan kishi haqida Alloh taolo aytdi: "Idin ba'ata ashqoha." Tuyani o'ldirishlikka o'zini qavmidagi eng badbaxtini yuborishdi deydi. Ya'ni biz hayotda bir odamga yaxshi yomonga baho berayotganimiz u bizning baho emas. Odam sifatida odamga baho beramiz. Lekin bu kishining badbaxtligini Alloh taolo o'zi aytayaptiki, avvalgilarda yashab o'tganlarning eng badbaxti bu ana shu Qudor ibn Salih ibn Jib deyildi. Ana shu tuyani oyog'ini kimdir sindirishlik kerak edi. Shu ishni kimdir qilish kerak edi. Allohga hamdlar aytaylik birodarlar. Siz bilan meni ana shu ishda ishlatmabdi. Chunki Alloh qodir edi. O'sha zamonda yaratib turib, ana shu tuyani go'shini yeganlar qatoriga qo'shib qo'yishlikka Alloh qodir edi. Alhamdulillah deylik birodarlar. Bu ne'matni shukrga ado qilaylik. Alloh taolo o'zi bir tavfiq bersin. Mana qavm o'zini talabidagi mo'jiza kelishiga qaramasdan osiy bo'lgandan keyin, balki ana shu tuyani so'yib yeb qo'yishganidan keyin Alloh taolo ularni qanday vayron qilganligini ko'rdik. Va ularda hozirgi kunda maskanlari borligini o'tgan safargi suhbatimizda aytib o'tgan bo'ldik. Madinaning shimoli g'arbida, Madinadan taxminan 380 kilometr masofada ana shu Samud qavmining maskanlari mavjud. Alloh taolo aytadi: "Aql ishlatmaysizlarmi? Eslatma olmaysizlarmi?" Ular haqida agar Qur'on bizga so'zlamaganida, biz ular haqida eslamasdik ham, hech kim ularni bir nomini ham zikr qilmagan bo'lar edi. Mana undan keyingi qissaga o'tadigan bo'lsak, bu Qur'ondagi eng nodir, eng shirin qissalardan bu Ibrohim Alayhisalom qissasi. Inshaalloh bu qissa bir necha suhbatimizni oladi va Qur'onda bu qissani
qanchalik qadri balandligi mana 25 ta surada Ibrohim alayhisalom haqida so'z yurganligi o'zi bir hujjat bo'ladi. 25 ta surada 73 o'rinda zikr qilingan. 73 ta o'rinda Ibrohim alayhisalom qissasi zikr qilingan. Bu suraning qadri qanchalik balandligiga bir ishora qiladi. Qur'ondagi eng katta qissa Musa alayhisalomning qissasi. Undan keyingi o'rinda Ibrohim alayhisalomning qissasi turadi. U kishi payg'ambarlarning otasi, ulul azm minar rusul bo'lgan ana shu payg'ambarlarning biri, Ibrohim Halilulloh. Qissani boshlar ekanmiz. Ibrohim alayhisalomning hayotidan eng katta oladigan xulosamiz u kishi Allohga tavakkul qilishlikda ustoz bo'lgan kishilar. Bugun ana shu Allohga qilgan tavakkulini agar vaqtimiz yetsa bittasi haqida ko'proq so'z yuritamiz. O'zi shu bittasi 3 soat vaqt olishi kerak. Lekin biz basharmiz, toqatlarimiz cheklangan, ana shu uyqular kelib ketgunga qadar gapiriladi inshaalloh. Bugun o'z ozgina kech qolyapmiz. Bismillahirrohmanirrohim. Solihlarning qavmi halok bo'lgandan keyin insonlar yana bir muddat tavhidda turishdi. Vaqt o'tishi bilan yana ana shu avvalgilarda oqibatidan ibrat olishlik insonlarning hayoldan ko'tarildi, esdan chiqarishdi. Alloh taolo mana shaytonga qiyomatgacha yashashlikka izn bergan edi, vasvasa qildi, yana insonlar shirkka, kufrga qaytishdi. Falastin, Falastin, Iroq, Misr hamma yerlarda insonlar yana kufrga qaytdilar. Bu safar Alloh taolo payg'ambarlarning eng ulug'laridan bu ulamolar e'tirofiga ko'ra o'zi shunga hujjatlarimga aniq payg'ambar vasallamdan keyingi o'rinda turadigan payg'ambar bu Ibrohim alayhisalom hisoblanadi. Abul Anbiya, payg'ambarlarning otasi. U kishi haqida Alloh taolo astagfirullah va Ibrohim allazi vaffa dedi. U vafo qilgan Ibrohim dedi. Alloh taolo qanday buyruqni bajarmasin, u kishi vafo qildi buyrug'iga. Va Ibrohim allazi vaffa. Ibrohim ibn Tarix, shuningdek Azaram deb nomlanadi. Ozar. O'zi asli ismi Tarix bo'lgan. Ozar degan so'z ularning tilida ana shu davrda odamlarga yordam ko'p ketgan bo'lgani uchun yordamchi degan ma'noda bo'lgan ekan. O'zi asli ismi Tarix bo'lgan, lekin laqabi Ozar bo'lgani uchun Ibrohim ibn Ozar deyiladi. Asli Ibrohim ibn Tarix. Ibrohim alayhisalomning zikri Qur'onda 25 ta surada 73 ta o'rinda zikr qilingan bo'ldi. Ibrohim alayhisalom Som ibn Nuh sulolasidan. Iroqda shimolida yashardi. Bobur degan shaharda. Bobur shahri nihoyatda bir katta shaharlardan bo'lgan. O'zining zamonasidagi eng birinchi shaharlardan bo'lgan. Va butlarga sig'inishlik mana shu yerda avjiga chiqqan bo'ladi. Astagfirullah va qala innama taqaftum min dunillahi awsana mawaddata baynikum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd va yal'anu ba'dukum ba'da va ma'wakum an-nar va ma lakum min nasirin. Ibrohim alayhisalom qavmiga aytadiki, albatta sizlar Allohni qo'yib butlarga ibodat qilishingni o'qidinglar. Qiyomat kunida biringlar ikkinchilarga kofir bo'lasizlar va biringlar ikkinchilarga la'nat o'qiysizlar. Qiyomat kunida hech kimni tanimaydi. Bu hammamizga aniq bo'lgan narsa. Yawma yafirrul mar'u min akhihi deydi Alloh Qur'onda. Kishi o'zini akasidan tonadigan kun. Otasidan, onasidan, bola chaqasidan tonadigan kun. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. İbrahim otasiga va qavmiga qarab aytdiki, bu sizlar sig'inayotgan timsollar, butlar nima? Sizlar e'tikof qilasizlar bularga. Ular aytdilar, otalarimizni mana shu butlarga ibodat qilayotganligini topganmiz va shu narsada davom etib ketyapmiz. Boshqa oyatda Alloh marhamat qiladi. إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. İbrahim otasi va qavmiga nimalarga ibodat qilyapsizlar deb so'radi. Ular aytdilar, butlarga. Ularga ibodat qilishga davom etamiz. Ibrohim alayhisalom so'radi, sizlar duo qilsalar ular eshitadimi? Yoki sizlarga bir foyda yoki ziyon keltiradimi? Qavm javob berdi, otalarimiz shunday qilayotgan edi, biz ham otalarimiz ishini ota-bobomiz qilib kelayotgan ishlayapti-da, endi biz o'zimizni tilga o'giradigan bo'lsak, demak, bu shirk otalardan meros qolgan. Ibrohim alayhisalom ularni ogohlantirdi. Inson ilohga nima uchun sig'inadi aslida? Biror bir ziyonni undan qaytarish uchun, biror bir manfaatni keltirish uchun.
Birovning musibatni to'sishlik uchun va hayotini tartibga keltirib berishlik uchun Allohga sig'inadi. Lekin bu butlar bularni birortasini qilishlikdan ojiz edi. Bu aloqalar na foyda keltira oladi, na ziyon keltira oladi. Ya'ni ba'zilarimizning hayotimizda shu o'rnashib qolgan bir shirkka o'xshagan bir narsalar bor. Tumorga o'xshagan yoki ko'zmonchoqqa o'xshagan. Bular zotida hech narsa qila olmaydi, agar Alloh saqlagan bo'lsa. Shuning uchun Alloh taolo aqlni nimaga bergan? Aqlni ishlatib Alloh taolo tanishlik uchun bergan. Ya'ni bu butlarga sig'inishlik, u narsalardan bir yordam kutishlik, taqana qoqib qo'yish, shunga o'xshagan ishlar bu shirkdan o'zi bo'ladi. Va laqad atayna Ibrohim rushdahu min qabl va kunna bihi alimin. Biz Ibrohimga hidoyatini ato etgan edik, bu haqida xabardor edik, biluvchi edik. Alloh taolo mana Qur'oni Karimda Maryam surasida zikr qiladi. Da'vatni otasidan boshladi Ibrohim alayhisalom. Da'vat birodarlar, Alloh diniga targ'ib qilishlik ko'chadan bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vahiyni qabul qilgandan keyin kimdan boshladi? O'zini xonadonidan boshladi. Shuning uchun biz avval birovga bir gapni gapirishdan burun o'zimiz yaxshi amal qilgan bo'lsak, bizdan qiyomatda so'raladigan kishilar bu xonadonimiz. O'zingizlarni va ahli ayolinglarni, bola chaqanglarni jahannam o'tidan saqlab olinglar demadimi Alloh? Agar biz o'zimizga qaraydigan bo'lsak, o'zimizni o'rgicha tarbiya qila olmayapmiz. O'zimizni ustimizda o'zimiz hukmron bo'la olmayapmiz. Endi birovga bir gagani qattiq tortayotgan mahalda insof qilaylik. Xonadonimizga qaraylik. Namoz o'qimayotganimiz qancha, zikr qilmayotganimiz qancha, televizor tagidan 20 soat chiqmayotganimiz qancha. Sho'g'i o'zi o'zing ko'r deydi, olmasa boshqa ko'r deydi. Boshqadan talab qilishdan buni o'zimizning uyimizga qaraylik. Demak, Ibrohim alayhisalom kimdan boshlayapti? Otasidan. Mana shu kitobda Alloh taolo Ibrohimni eslaylar. Vaqtiki u o'zining otasini da'vat qildi va albatta u siddiq nabiylardan bo'lgan edi. Otasiga aytdi: "Otajon, nimaga eshitmaydigan, ko'rmaydigan va sizdan biror narsani nari qilolmayganga sig'inasiz? Ey otajon, albatta menga Alloh tomonidan ilm keldi, bu ilm sizga berilmagan edi. Menga ergashing, sizga to'g'ri yo'lga yetalayman. Ey otajon, shaytonga ibodat qilmang. Shayton Allohga, Rahmonga osiy bo'lgan edi. Ey otajon, albatta men sizga Rahmon tomonidan alamlantiruvchi azob kelishidan qo'rqaman va shaytonga do'st bo'lib qolishingizdan qo'rqaman." E'tibor bering. Otajon, otajon, otajon. Ud'u ila sabili robbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Parvardigoring diniga hikmat bilan, chiroyli ma'ruza bilan da'vat qiling. Idfa billati hi ahsan, fallazi baynaka va baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Alloh aytadi Qur'onda: "Fattaqulloha va yu'allimukumulloh." Allohdan sizlar qo'rqinglar deydi. Hamma o'zini o'rgataman deydi. Hamma o'zini o'rgataman. Biz juda ko'p hayotdagi muammo kamchiliklarimizni o'zimiz hal qilayotgan odamlarga o'xshaymiz-da. Sahobalar Allohga tamomiy taqvo qilganligi uchun Alloh taolo har qanday ishni o'zi o'rgatdi. Subhanalloh. Biz Allohga suyanishlikni, Allohga tavakkul qilishni bilmayapmiz. Alloh taoloni tanimayapmiz. Siz bilan bir kishining o'rtasida adovat bo'lsa deydi Alloh taolo. U bilan yaxshi muomala qiling demayapti. Eng yaxshi muomalani qiling deyapti. Hasan demayapti, ahsan deyapti. Yana tilda shunga birodarlarimiz farqiga bo'ladi. Eng go'zal muomalani qiling, shunda siz bilan adovatlashib yurgan kishini o'zingizga eng yaqin do'st bo'lganligini ko'rasiz deyapti. Biz qilamizmi shuni? Shuning uchun o'rtamizda ana shu adovati bor odamlarning soni ozayishidan ko'payib boryapti. Alloh taolo o'rgatyapti bu yerda. Otajon, otajon, otajon deyapti. Shuning uchun birodarlar, aka-ukalarimizni, opa-singillarimizni namozga yoki bir taqvoga targ'ib qilganimizda hikmat bilan savdogar odam o'zini ana shu qo'lidagi tovarini o'tkazish uchun nima qiladi? Kelgan xaridorga girdi kapalak bo'ladi. Injirligini ham ko'taradi, sassiqligini ham ko'taradi. Faqat maqsad nima? O'tkazib olishda. Sizdan xuddi savdogarning bittasisiz. Ana shu jannatda biletni taklif qilyapsiz shu odamga. Mana shuning uchun jannatga kirasan degan narsa. Nimaga endi bitta dunyo matosini 3-4 so'mda topishlik uchun odamlarning yaxshimon gapini ko'taramiz-ku? Allohning diniga hidoyat bo'lishiga sabab bo'lib turgan paytimizda chidamaymiz. Buzib olish oson.
Buzib yuborish oson, u tikkalashlik qiyin. Shuning uchun birodarlar, dinga targ'ib qilayotganimizda hikmat bo'lsin, odamlar bilan shirin muomalada bo'lishlik kerak bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda Toifga borganda yosh bola toshbo'ron qilib haydaganda nima deb duo qildi? Eslaylik, ana shu oyoqlarida yorilgan holda salqinda o'tirganda, Nasroniy dinida bo'lgan Abdulloh kelganda qanaqa muomala qildi? Evet malaka, o'zi qiylanib turibman dedimi? Kelganda kishi qayerdan bo'lasan dedi? Naynovadanman dedi. Yunusning qavmidanmisan dedi. Nasroniy Abdulloh payg'ambarimizning axloqini, u qulidir, muomalasini ko'rib turib, sen Yunusni qadar taniysan dedi. U meni payg'ambar birodarim bo'ladi, men ham payg'ambarman dedi. Payg'ambarimiz ana shu, qanday bir 5 minut ketganda o'sha muloqotiga, shu 5 minutda qalbini kasb qildi, iymonga keldi shu kishi. Toif qavmi toshbo'ron qilib chiqargan, lekin payg'ambarimizning axloqi unga uzun olib kelgan edi. Ana shu toshbo'ron qildirganlar o'zlari voqelanib qoldi. Bu Makkaning sayyidlaridan edi baribir. Ma uzunga obora berganda uzunga obordi, unga uzunga berish asnosida iymon keltirmadimi? Ikki og'iz shirin gap. Biz agar namozga birovlardan ichki burroq kelib olgan bo'lsak, boshqalardan shunday nazarimizda taqvomiz ko'tarilib qolgan bo'lsa, odamlarga shunday shafqat qilaylik. Bizlar bo'shanqayda qachondir. Siz endi 4 qadam tashlagan bo'lsangiz, 1 qadam tashlagan odamdan talab qilolmaydi o'zidagi narsani. Oldingizga qarang, bizdan qara 4 bo'lib qadam tashlab qo'ygan odamlar bor. Bizga ham chidashgan, bizga ham shinjiligimizga, bizga ham namoz o'qimaganligimizga sabr qilgan boshqalar. Shunday emasmi? Ibrohim Alayhisalomning shuncha bir shirin gapirganligi otasi nima deb javob berdi? Astagfirullah. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrohim, la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Ey Ibrohim, olihalarimizdan o'zingni behojat deb bilyapsanmi? Ya'ni kerak emas deb olyapsanmi? Meni tinch qo'y. Maliya degan umuman tinch qo'y degan ma'nosida edi. Qala salamun alayk. Astaghfiru laka robbi innahu kana bi khafiya. Senga salom bo'lsin deb otasi. Sizga salom bo'lsin. Parvardigorimdan sizga istig'for so'rayman. Albatta Parvardigorim menga yaxshi muomalada meni yaxshi ko'radi. Ibrohim Alayhisalomni qattiq suratda rad qilgandagi Ibrohim Alayhisalomning javobini qarang. Allohdan kechirishini so'rayman sizga deyapti. O'lib ketmaysanmi demayapti bizga o'xshab. O'lib ketmaysanmi? Menga nima? Menga nima akalar? Biz da'vatni o'zimiz uchun qilyapmiz. O'shuning uchun ko'tara olmadik. Agar biz Alloh uchun da'vat qilayotgan bo'lganimizda, o'zimizni nima qilardik? Ko'tarardik. Biz o'zimiz uchun ishlaymiz. Lekin hozir Allohning dushmani ekanligi ma'lum bo'lgandan keyin Ibrohim alayhisalom otasidan yuz o'girdi. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. İbrahim'de Parvardigoridan otasini kechirishligini so'rashligi va'da qilib qo'yganligi uchun bo'ldi. Endi qachonki u otasi Allohga dushman ekanligi aniq bo'lganda otasidan poklanadi deydi. Albatta Ibrohim Allohni halim. Bundan shunday xulosalanadiki, mo'min odam kofirga Alloh gunohini kechirsin deb duo qilishligi shar'an harom hisoblanadi. Shuni hujjat olamiz bu yerda. Bir boshqa dindagi mushrik bo'lgan, kofir bo'lgan kishiga Alloh rahmat qilsin deyishi mumkin emas musulmon kishiga. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shu g'azabotga chiqib ketayotganda bir joyga borib turib, bir qabr bir joyga borib ro'za qattiq yig'laydi. Agar o'qigan bo'lsa shu yerlarni. Hamma hayron bo'lganda mana shu joyda meni olam ko'milgan deydi. Allohdan istig'for etib gunohni kechirishni so'raganimda Alloh rad qildi deydi. Shunga yig'ladim deydi. Muhammad alayhisalomning onasiga gunohni so'rab Allohdan duo qilganda Alloh taolo qaytargan bu narsadan. Agar mumkin bo'lganda Muhammad alayhisalomga mumkin edi, mumkin bo'lganda Ibrohim Halilullohga mumkin edi. Musulmon faqat musulmonga Alloh rahmat qilsin deyishlikka haqqi bor. Mana shu oyatga asosan innahu kana bi khafiya. Xafola bu qalbni muhabbat bilan to'lib toshishi. Alloh taolo Ibrohim alayhisalomni mana shunday yaxshi ko'rgan edi. Shuning uchun Halilur Rahman Allohning do'sti deb zikr qilinadi. Al-Hayla qalbni muhabbat bilan to'lishligi. Va a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wad'u robbi asa an la akuna bi du'a'i robbi shaqiya.
Ibrohim Alayhisalom qavmidan yuz o'girdi. Shu vaqtda yoshi 16 da bo'ladi asr muoriflar. Nabiy bo'lgan ekan 16 yoshda. Bu Alloh taolo o'zining mulki ekan, xohlagan bandasiga beradi. Payg'ambarlik faqat 40 yoshda turib cheklab olmaydi. Chunki Iso alayhisalom 33 ga kirgan paytda Alloh taolo yuqori ko'tarib chiqib ketgan. Payg'ambar bo'lgan 33 yoshda, payg'ambar bo'lgan. Demak, 40 yoshda cheklab qo'yishimiz bu bizning ilmimizdagi ozgina noqisligi belgisi ekan. Ibrohim alayhisalom da'vat qilayotganda qavmini yoshi 16 da bo'lyapti, birodarlar. Biz 16 ga kirgan bolalarimiz da kallasida nima gap, nima so'z? Biz nima bilan to'g'izgan bo'lsak, ularning kallasini shu 16 yoshgacha shunaqa bilan to'lgan. 3 litrli bankaga nimani solsangiz, shu bilan to'ladi. Agar siz to'g'izmasangiz, to'g'izib ketadi ko'chadan. Hech kim uyda so'kinmaydi akalar. Qayerdan o'rgandik so'kinishni? Ko'chadanmi? Ana shu bankasiga, ana shu kallasiga biz kerak bo'lgan so'zlarni yozib o'sha papkalarni to'ldirib qo'ymasak, ko'chadan to'ldirib olyapmiz. Biz bolalarimizni jismini, kiyimini, qonini to'g'rishligi bilan boshidagi tomi bilan avora bo'lyapmiz-ku, ana shu qalbi bilan avora bo'lmayapmiz. Shunday emasmi? Ibrohim alayhisalom nima qilishni o'ylay boshladi. Astagfirullah va tallahi la aqidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ana shu shirkda asli manbai bo'lgan butlarni yo'q qilishni qasd qildi. Mana nozik bitta joyi shu bo'ladi, xulosa qilamiz. Ya'ni shu butlarni sindirib olsa, odamlar butga sig'inmay 16 yashaydi, birodarlar. E'tiboryapti? Qasam Allohga dedi, sizlar bo'sh qo'yib qo'yganinglarda butlaringlarni parchalab tashlayman dedi. Buni yashirib o'tirmadi, oshkora aytdi. Ba'zi mufassirlar maxfiy qilganlar yo'q, Alloh taolo mana shu oyatga qaraydigan bo'lsak, oshkora aytganligi ma'lum bo'lyapti. Allohga qasam, sizlar butlaringlarni xoli qo'yganinglarda men sindirib tashlayman dedi. O'zi odatda ularning butlaxonasida hech qachon butlar yolg'iz qolmasdi. Subhanalloh, insonning aqli bir zoyi bo'lsa shunday bo'lar ekanda. Butlarini oldiga ovqatlar kelib qo'yishar. Ertalab qo'yib, kech payt barakatli qilib berishdi butlarimizni ko'tarib ketishar. Alloh taolaga ekan o'sha davrda yashaganimizda biz ham shuni to'g'ri ergashib ketsak kerak edi. O'shunga ham sanoatlimizmi Alloh? Qavm mana butda oldin hech kim bo'sh qoladigan holati yo'q deb aytdik. Qavmga bayrami bo'ladi. Ana shu bayramida ular butlarni tashab shaharning tashqarisiga sayr qilgan chiqib ketishardi. Va ovqatlarni qo'yishdi, sayr bo'lgan kun tashab chiqib ketishdi. Ertaga hayit degan kuni qavm kechqurun tayyorgarlik ko'rish boshiga chiqib ketishdi. Ibrohim alayhisalomga qarashuvda tayyorgarlik ko'rmaydi. Ibrohim nimaga sen tayyorgarlik ko'rmayapsan deganda hayotidagi birinchi yolg'onni gapirgan. Bu ham Allohning ikkinchi to'shqamiz. Yozib qo'yasizlar. Men dedi osmonlarga qarab dedi, ertaga kasal bo'lib qolishimni bildim. Men sizlar bilan chiqa olmayman dedi. Va laqad atayna Ibrohima rushdahu min qabl va kunna bihi alimin. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. yuqorida aytilgan mana oyat. Safat surasida Alloh marhamat qiladi. Fanazara nazratan fil nujum faqala inni saqim fatawallaw anhu mudbirin. Yulduzlarga qaradi Alloh taolo, men kasalman dedi. Qavm uni xoli qo'yib chiqib ketdi. Qavm Ibrohim alayhisalomni tashlab chiqib ketgan paytda Ibrohim alayhisalom butlarning oldiga qo'lidan shu boltani yoki biror bir asbobini olib bordi. Butxonada hech kim yo'q. Faragha ila alihatihim faqala ala ta'kulun ma lakum la tantiqun faragha alayhim darban bil yamin. Butlarga aytdiki, yolg'iz qolgan butlarga yemaysizlarmi? Hech kim javob qaytarmadi. Nimaga gapirmayapsizlar? Va ana shu qo'lidagi narsa bilan ularni urib, parcha-parcha qildi. Alloh taolo mana boshqa oyatda marhamat qiladi. Faja'alahum juzadan illa kabiran lakum la'allahum ilayhi yarji'un. Ularni parcha-parcha qilib tashladi, faqat kattasini qoldirdi. Undan kelib so'rashliklari uchun. Ana shu katta butni bo'yniga qo'lidagi boltasini yoki ana shu asbobini ilib qo'ydi. Qavm qaytib kelgach ko'rishdi, faqbalu ilayhi yazifun.
qalu man fa'ala hada bi alihatina innahu la min az-zalimin. Ular uchun eng bir musibatli ish bo'ldi. Ular necha yuz yillardan beri iltimos qilib kelayotgan butlari parchalanib ketgan va butlari o'zini himoya qilishga qodir bo'lmadi. Bizi butlarimizni, bizi olihalarimizni kim bunday qildi? Albatta u zolimlardandir. Shunda aytdiki, qalu sami'na fatan yadhkurukum yuqalu lahu Ibrohim. Ibrohim degan bola ana shu butlarni sindiraman deb tahdid solib yurar edi. Ibrohim qilgan bo'lsa kerak deydi. Demak, oshkora aytganligi mana shu oyatdan aniq bo'ladi. Bekitmaganligi. Fa'tu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. Okelinglar, odamlar ko'rsin, muhokama qilaylik. Bobil ahlini hammasi Ibrohim Alayhisalomni muhokama qilishlikka jamlanishdi. Ibrohim Alayhisalomga shu kerak. Da'vatni yopiqga tizmoqchi bo'ldi. Vaqtdan ozgina bir ehtiyot qilgan ma'noda oyatlarni tarjimasini aytib ketaveraman. Oyatlar yozilgan. Agar bir hujjat kerak bo'ladigan bo'lsa, kelasiz ko'rsatib qo'yamiz inshaalloh. Shu vaqtda tejashlik niyatida o'zbekchasini aytib ketaveraylik. Ular aytishdi, "Ey Ibrohim, bularni sen tashaladingmi?" Ibrohim alayhisalom aytdi, "Yo'q" dedi. Mana bu kattasi qildi dedi. Nima bo'lyapti? Ikkinchi marta yolg'on gapiryapti. Birinchi yolg'on ham Alloh uchun bo'lyapti. Ikkinchi yolg'on ham Alloh uchun bo'lyapti. Uchinchi yolg'on ham Alloh uchun bo'lgan, lekin qo'rqar ekan qiyomat kunida. 3 marta yolg'on gapirgan aniq, 3 marta soni ham aniq. Biznikini soni aniq bo'lmagandek. Agar gapirsa, so'raylik ulardan. Shunda hammasi shu o'ziga qaytdi. O'ziga kelishdi. Aytdiki, innakum antumuz zolimun. Bu o'zingizlar zolim bo'ldinglar endi. Ya'ni gapiramizni bu kesilgan deylarmi? Demak, sizlar o'zingizlar zulm qilgan bo'ldinglar. So'ngra boshlari yerga oqdi deydi. Ya'ni aqllari pastga oldi. Aql ishlatishlikka qodir bo'lmay qolishdi. Shunga Ibrohim alayhisalom ularga gap aytdiki, Allohdan boshqalarni sizlarga foyda ham ziyon ham keltira olmaydigan butlarga sig'inasizlarmi? Ufaysizlarga dedi. Va sizlar ibodat qiladigan narsalarga ham uf dedi. Shu deganimizni tilda akalar. Aql yurgizmaysizlarmi dedi. O'zingizlar yasab olgan butlarga sig'inasizlarmi? Alloh sizlarni yaratgandi-yu, sizlar nimalar qilib yuribsizlar? Bizga bu savol. Vallohu xalaqakum va ma ta'malun. Alloh sizlarni yaratdimi? Yaratdi bizni. Qulsizlar dedimi? Dedi. Va ma xalaqtul jinna val insa dedimi? Dedi. Sen qulsan banda, ibodat qil, rizqi meni zimmamga dedimi? Biz nima qilib yuribmiz? Ulamolar aytadi, bandani shajablanadi deydi. Alloh o'zini kafilligiga olgan narsani inson o'z rejasiga oladi-da, rizqini. O'zining yerga tashab qo'ygan ibodatni Allohga qaytarib qo'yadi deydi. Bunday bo'lganida nima qilib qo'yishyapti? Rizqi meni bo'linga sen ibodat qil desa yo'q deyapti. Men rizqini topib ibodat qilmaganimga kechirasan deyapti. Alloh sizlarni yaratganda nima qilyapsizlar sizlar deyapti Alloh. Shuncha hujjat, shuncha dalil, shuncha ochiq mantiqni ko'rib ham qavm o'jarlik qildi. Ularda ana shu olihalarning sinib ketishligi o'zi eng katta ish edi, lekin shuncha narsadan keyin ham ular iymonga kelishga xohlashmadi. Qalibun alahu bunyanan falquhu fil jahim. Ibrohim alayhisalom bilan tortishlikka majol topsholmay qolgandan keyin, hujjat dalil bilan yengolmagandan keyin kuch ishlatishdi. Kuch ishlatishlik botil taraf tomonidan bo'ladi. Mutahamlik qilasiz-ku, yengilib qolayotganingizni aniq bo'lganda. Mushtlishga tushirasiz. Ya'ni bular ham mana shu hujjat dalil keltirishdan ojiz bo'lgandan keyin aytishdiki, unga bir bunyon qilinglar-da, uni o'tkir qitinglar dedi. Ibrohim alayhisalomni himoya qiladigan birorta odam yo'q edi. Mana darsimizning eng bir manzil joyi akalar. Buyurildi. Butun Bobil ahli, katta, kichik, erkak, ayol, yosh, qarisi o'tin jamlashdi. Birorta odam yo'q Ibrohim alayhisalomga qo'ylar endi yosh ekan deb qo'yadigan. Lekin Ibrohim alayhisalom xotirjam. Ana shu toshlarni yig'ishib bir hovuz qilishdi. O'tinni to'plashdi. Butun bir shahar ahli to'plab, olib kelgan o'tin qancha bo'ladi? Juda katta bir binochalik o'tin bo'ldi. Tandirga qo'zg'ayotgan paytingizda to'rtta cho'pni ko'proq tashlab olsangiz, balat yonsa 1-2 metr yo'lda turishga to'g'ri kelgan. Bu yerda hamma qo'zg'ayotgan, vallohu alam. Endi butun vaqtni tashlab olsangiz qana bo'lardi.
endi mana shu binochalik o't yongan paytda uni oldiga qancha darajada yaqin kelish mumkin? Yaqin kelamaganligidan, o'tni kattaligidan manjani olib kelishdi. Ya'ni ana shu qadim zamonlarda qasrlarga tosh uloqtiradigan asvotda arab tilida manjaniq deydi. Ibrohim alayhisalomni oyoq qo'lini bog'lab, ana shu manjaniqni kapkiliga o'tkazishdi. Birorta odam yo'q, qo'yinglar deyilgan. Ibrohim alayhisalom xotirjam. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda aytadi, Ibrohimni ana shu Allohga uloqtirishayotgan paytda o'qigan duosi: Hasbunalloh va ni'mal vakil. Allohning o'zi bizga kifoya. Faqat unga suyanamiz. Unga tahdid qilishmayapti, unga qo'pasa qilishmayapti. Hozir o'tga uloqtirib olishi aniq. Birorta yordamchisi yo'q. Lekin qalbning holatini ko'ring. Tavakkul tamomiy. Hasbunalloh. Bizning ishimiz Alloh qo'lida. Ya'ni Allohga aytgandan boshqa narsa Ibrohim alayhisalomni otidan borishdi. Mana ba'zi rivoyatlarda zaif deyilgan ekan, lekin ibrat uchun keltiraveramiz. Ibrohim alayhisalom uloqtirib havoda uchib ketayotganda o'tga Jabroil alayhisalom keldi. Alaka haja ya Ibrohim. Ey Ibrohim, bizga hojatingiz yo'qmi deb keldi. Allohga tavakkul qilgan bandasini xizmatiga kimlar o'zini taklif qilyapti? Kim akalar Jabroil alayhisalom? Shadidul quva akalar. Lut qavmini qanotini uchi bilan to'ntarib qo'ydi yerga. Mana shunga qudrat egasi Alloh yaratgan mahluqotning eng ulug'i bo'lgan Jabroil alayhisalom bizga xizmati yo'qmi deb kelyapti. U istamaydi, kim yordam berar ekan, qaqa borsamikin demaganida, Allohga topshirib qo'ydi o'zini. Bunaqa bandasini Alloh tashlab qo'ymas ekan. Ibrohim va Ibrohim allazi vaffa deyapsiz. U vafo qilgan Ibrohim edi. Mana shu o'rinda vafo qildi. Ibrohim alayhisalom shunday qarabki, sizgami dedi. Sizga hojatim yo'q. Kimga suyanayapti? Yana rivoyatlar keladi. Yomg'ir farishtalari ham zaif ibrat uchun aytamiz. Yomg'ir farishtalari Allohdan izn so'raydi. Parvardigor Ibrohimga o'tib o'tishdi. Ruxsat ber, yomg'ir yog'dirib o'chirib qo'yapti dedi. Kimlar xizmatiga o'tyapti? Kimlar himoyasiga o'tyapti? Jabroil alayhisalom qarab javob berdiki, sizgami dedi. Sizga hojatim yo'q dedi. Ammo Robbimga hojatim bor, lekin Robbimga aytishim ham hojati yo'q dedi. Bilib turibdi ma'lum o'tayotganini, Robbim shu yerda deyapti. Aytishim ham hojati yo'q deyapti. Robbim yaxshi biladi menga nima kerakligini deyapti. Biz o'zimiz bilamiz bizga nima kerakligini. Bilamiz, rangini ham bilamiz, bu narsani, sifatlarini ham bilamiz, narxini ham bilamiz, raqobatini ham bilamiz. Biz o'zimiz bilamiz. Ibrohim alayhisalom o'ziga nima kerakligini ham aytmagan ekan. Chunki Robbisi bandasini nimaga bir muhtojligini yaxshi bilishiga iymon keltirgan ekan. Bu tavakkulchilarning cho'qqisi akalar. Innalloha yuhibbul mutawakkilin. Alloh tavakkul qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Bizda shunaqa tavakkul bormi? Shuni suyanamizmi Allohga? Tavakkul nima? Qo'lingizdan kelgan rizq sababini qilib qo'yasiz, endi kelishingizga Allohga tashlab qo'yasiz. Alloh aytgani bo'ladi. Iloji bor yolg'on gapirishingizga harakat qilasiz deganingizda, ona ketgandan keyin yana Allohga tashlab qo'yasiz. Demak, bu onasi ekan. Yolg'on gapiringiz oldini yig'laysiz. Chunki demak rost gapirsam ham olar ekan degan. Natija kim qoladi? Biz yolg'on gapirganimiz uchun boyib, rost gapirganimiz uchun kambag'al bo'lib qolmaymiz. Bu rizq masalasi bu. Tavakkulchilarning ustozi kim ekan? Lekin Alloh taolo bunaqa bandasini farishtalarga ham tashlab qo'ymas ekan ishini. Aytdiki, Alloh tavakkul qiluvchilarni, o'ziga suyanuvchilarni yaxshi ko'radi dedi. Yaxshi ko'rgan o'g'limizga, yaxshi ko'rgan qizimizga sovuq shabadan avo ko'rmaymiz-a? Alloh taolo rahim degan, shafqat degan sifatini yuzga bo'ldi deyiladi hadislarda. Shundan bittasini dunyoga chachib qo'ydi deydi. Bittasi chachilganda shuncha insonlar, shuncha hayvonlarga chayon bolasini chaqib qo'ymaydi. Eshkana tuxumdan chiqqan bolasini chiqarib qo'ymaydi. Yitqish sher bolasini shu etlab qo'yib borib qo'yadi. Hattoki hammasini g'ofil ota emizli bolasini orqasiga yotqizib qo'ysa nima bo'lmaydi? Boslamaydi. Bu nima sabab? Alloh mehrni joylab qo'ygan qalbiga.
100dan 1 mehrni berib qo'yganda insonlar chachilgan shuncha rahmat uchun Alloh taolo shu 100 rahm shafqatning egasi bo'lgan Parvardigor yaxshi ko'rgan bandasini tashlab qo'yar ekanmi? Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, g'amini Allohga topshirsa, bu odamning hisobi Allohning zimmasiga bo'lyaptimi? Biz shunga tavakkal qilyapmizmi Robbimizga? Biz Robbimizni taniymizmi shunchalik? Hammamiz Allohga topshirib qo'yishlik darajasida taniymizmi? Shuning uchun g'am tugamayapti aslida. Bir qisqa 2 kerak bo'lyapti, 2 qisqa 5 kerak bo'lyapti. Chunki teva bilan aloqamiz zo'r emas. Ibrohim Alayhisalomga uloqilgan ham Alloh deyapti, tushib ketgan ham Alloh deyapti. Alloh taolo bu bandasining ishini hech qaysiga topshirmadi. Allohning ishi bu kabi farishtalar ham tez bo'ldi. Qulna ya naru kuni bardan va salaman ala Ibrohim. Fa'aradu bihi kaydan faj'alnahum al-asfalin. Biz aytdik, ey o't, Ibrohimga sovuq bo'ling va salomat bo'ling. Uni kuydirish kerak bo'lgan o't Alloh taoloning mulki emasmi? Alloh taoloning quli emasmi? O't kuydirmaydi birodarlar. Pichoq kesmaydi. Agar Alloh ulardan bu qudratni olib qo'ysa. Demak, zotida bu narsa qila olmaydi. Shunday emasmi? Abdulloh ibn Abbos aytadi mana shu oyat sharhida. Agar Alloh taolo o'tga sovuq bo'ling deb turib, salomat bo'ling demaganida, o'tga sovug'ini ziyon qilib qoladi Ibrohim dedi. Ko'rasiz, Alloh taolo qanday bu bandasini mushkulini oson qilyapti. Chunki topshirganda g'amini, natijani o'ylamayapti. Nima qilgan demayapti, Allohga tavakkul qilyapti. Ibrohimga makr qilishdi, Ibrohimga hiyla qilishdi, bas o'zlari ular xor bo'ldi, past bo'ldi. Ular ko'rib turishdi o'tga tushganini. Ibrohim Alayhisalomning oyoq qo'liga bog'langan iplardan boshqa hech narsa kuygani yo'q. Subhanalloh azza va jalla. O't o'chdi. Ibrohim Alayhisalom chiqib keldi. Ularga ko'z oldida buyuk mo'jiza yuz ko'rsatdi. Lekin iymon keltirdimi? Yana qaytaryapmiz, bu darslarimizda bitta xulosasi bor. Bizga Alloh iymon degan ne'matni bergan, qadriga yetishimiz kerak. Chunki ko'zingiz oldida bir odam o'tdan tutun chiqib kelsa, bu hech qanday sehr emas edi bu. O'tni o'zlari yoqqanida, oyoqlarni o'zlari borib, o'zlari otgan edi. Ibrohim Alayhisalom ba'zi rivoyatlarda keltiriladi, hayotning eng lazzatli kunlari deydi. Mana shu dunyoda olovda bo'lgan lahzalarim deydi. Chunki Alloh taolo sovuq qildi o'tdi va ne'mat qilib berdi. Jannat bog'iga tushib qolmadimi? Qavm shundan keyin kofirligicha qolaverdi. Mana bugun bitta suhbatga tayyorlangan tayyorgarligimizni yarmiga yetib olmadi. Inshaalloh keyingi darsda davom etamiz. Xulosalaymiz. 10 minut xulosa qolyapti. Ibrohim Alayhisalom butlarni sindirdi. Oqibati nima bo'ldi? O'tga uloqtirishdimi? Bu qissalarda bir ko'ngilxushlikka eshitib qo'ymaylik birodarlar. Bundan xulosa olaylik. Musa Alayhisalom bitta Yahudi ilmani Misrlik qibtiyni bir shafaroqni o'ldirib qo'ydi. Nima bo'ldi? Qavmini tashlab chiqib ketdimi? Ibrohim Alayhisalom butni sindirib qo'ydi. Nima bo'ldi? O'tga uloqtirdimi? Alloh taolo bizga o'rgatyapti. Ey musulmonlar, bir ishni qilishdan burun oqibatini o'ylaylar. Agar shu qiladigan ishlarda oqibatida ziyon keladigan bo'lsa, qilmanglar deyapti. Tushunarlimi? Odam Alayhisalomda bir rivoyatda bir chiroyli farzandlar qilgan 5 ta narsa bor ekan. Shu bilan tugatamiz inshaalloh suhbatimizni. Odam Alayhisalom mana shu vafot yaqin bo'lganda bir rivoyat ekan, endi bu ham ibratlanadigan. Farzandlarini yig'ib turib aytgan ekanki, ko'zi og'lashgan bo'lasam deb qimillab olsanglar, sal qonlanib uyqu yosiladi. Mana bir shirin joy keldi-da. Nasiba bergim kelmayapti. Farzandlarim to'plab aytgan ekanki, bolalaringizga aytinglar, yana biz otamiz aytyapti.
Dunyoda xotirjam yashashmasin. Chiqib ketishligi haqida xotirjam bo'lib qolishmasin. Dunyoga musofirligi esdan chiqmasin. Biz dunyoda abadiy yashaymiz deb xotirjam bo'lmasin. Chiqib ketishligini esdan chiqarib qo'yishmasin. Agar men ham jannatdan chiqib ketishim mumkinligini esdan chiqarmaganimda, menga yetgan musibat yetmasmidi ekan? Alloh taolo aytganmidi? Mana bu jannat vaqtdan boshqa gaplashganmiz, eslasanglar. Sen yaram ochgan qolmaysan, chanqamaysan, kelamaysan deganmidi? Yana mumkin emas daraxt dedi. Mana u dushmaning dedi. Oddiy edi. Mana dushman, mana daraxt bo'ldi. Lekin esdan chiqarib qo'ydiki, jannatdan chiqib ketish mumkinligini. Shayton nima deb o'yladi? Sizlarga abadiy mulkni, bitmas hayotni beradigan daraxt ko'rsataymi dedi. Jannatda nima kerak bo'ldi birodarlar bu narsani? Sizlarga Robbinglar farishta bo'lib qolishingizni xohlamadi, shuning uchun mana daraxtdan yemanglar dedi. Farishta bo'lishingga kerak bo'ladi. Unda jannatda nima qiziq qoladi? Erkak ayollik bo'lmasa, ovqat yeyish bo'lmasa farishtalarda. U jannatda nima qiziq qoladi? Kerak emas narsalarga qo'ymadimi? Dunyodan chiqib ketishini farzandlarilar esdan chiqarmasin. Chunki men esdan chiqarib qo'ydim, musibat yetdi menga. Ikkinchi nasihati. Bir ishni qiladigan bo'lsanglar dedi. Bu otamizning nasihati birodarlar. Oqibatini o'ylaylar. Shu ishning oqibati nima bo'lishiga haqida fikr yuringlar. Agar men shu mevani yeyishdan burun nima bo'lishini oqibatini o'ylaganda ehtimol yemasmidimikin? Ehtimol jannatdan quvilmasmidimikin? Bu hayotiy tajribasini gapirib beryapti birodarlar bizga. Bir ishni qilishdan burun oqibatini albatta o'ylaylik. Nimaga olib boradi? Bu yaxshilikmi, yomonlikmi? Menga shu narsa to'g'ri ko'rindi, qilaman, aytib olaman, keyin nima bo'lsa bo'lasin deyilmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ishlarni qilgani hech qaysini. Rasululloh qodir edi, Hamzaga bor Abu Jahl o'ldirib keldi ishlikka. Umarga qodir edi aytishlikka bor, Abu Sufyon bo'g'ib qo'ydi ishlikka. Buyurdimi? Rasulullohga ergashmaymizmi? Musulmonlar qancha aziyat ozod chekkan bo'lsa ham sabr qilmadimi? Alam tara ilallazina qilalhum kuffa ayyakum aqimus solat. Ko'ringizlarmi Alloh taolo? Shunday kishilarniki biz ularga qo'llarni kuyinglar, namozini o'qib sabr qilinglar dedi ularga. O'ylash kerak oqibatini bir ish qilishdan, bir gapni gapirishdan burun. Uchinchi nasihati, bir ish qilishdan burun maslahat qilinglar deydi. Aql egalari bilan. Bilimdan bo'lmanglar, hammalar o'z o'ylashcha deyapti. Bu shunaqamizki, shu ikkita kitobni ko'rib olgan bo'lsalar, ikkita hadis o'qib olgan bo'lsalar, olim bo'lib qolyapsiz. Shunday emasmi? 20 lik rubodan qarasangiz, mana shu yerda o'tirganlarda bir 10 dan biri ko'rinadi. Kattaroqda qarasangiz, ko'proq ko'rinadi. Shunday emasmi? Endi olib tashlasangiz, hammasi ko'rinyaptimi? Mana shu turda ilm bo'ladi. Ilm o'qiyverida kamroq gapiradigan bo'lib qolamiz. Kamroq xato berib, kamroq odamlarni taqaydigan bo'lib qolamiz. Bu bizning ilmsizligimizdan. Hali bir sport sektoriga bitta odam borib, ikkita turgan bo'lgan bo'lsa, to'g'ri kelgan odamga oyog'ini ko'taradigan bo'lib qolgan bu davrda. 2 marta 3 marta chati egalgandan keyin, hayotda tajribasi ortgandan keyin nima qiladi? Agar o'sha chatini yemasdan turib, oyog'imizni pastroq qilib yuraveradi. Chunki sizga o'sha oyoq ko'targanlar bo'lgan. Demak, maslahat qilinglar. Bir ish qilishingdan burun aql egalari bilan. Agar meni farishtalarga maslahat solganimda yemadingizsa kerak edi deydi. Biz qilib turib problemaga kirganda maslahatga boramiz. Domla ustalarni qo'ying, yo'l bilan Abdulloh o'shani talab deyishdan burun tarbiya qilishlikni maslahatini olgan ekan deydi. Endi shunday topasan endi. To'rtinchisi, ayollaringizni havoyi nafsiga ergashmanglar. Zero men ham ana shu ayolimning havosiga ergashib qo'ydim. Havoyi nafsiga ergashmanglar deyapti. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Erkaklarni ayol o'zi Alloh rahbar qilgan. Erkak degan. Biz qabul qildim deganmiz akalar. Roziman barishmaganmiz biz. Biz erkakmiz. Shuning uchun rahbariyat oilada erkak kishining qo'lida bo'lsa, o'sha yerga bir tinchlik totuvlik bo'ladi. Hayotimizni qiyin qilayotgan kim? Mana shu ayollarimizni orzu-havasini orqasidan qul bo'lib yuribmiz. Shunday emasmi? O'zimizni bir marta borib sanatoriyaga borib domada bir shifo olishga pul yetmaydi. O'zi eshikka ishlaymiz o'zi. Ana shu orzu-havasni ko'tidan qo'yayotgan ayollarimizga qul bo'lib qo'yganmiz. Achchiq bo'lsa ham achishimiz kerak bu narsani. Va 5-nasihati qalbingizga quloq solinglar degan ekan. Biror ish qilmoqchi bo'ladigan bo'lsanglar, qalbingizga quloq solinglar. Musulmonning qalbi
yaxshi yomonda ajrashishlikda uje o'rkov bo'lib qolar ekan. Ko'ngli chopmaydi-ku. Bolalarga ishdi, qisqa bolalarga barko'ningiz uyg'onadi. Mena shu mevani yeyishlikka jazm qilganimda qalbim bir iztirobga tushgan edi. Bu harom narsaga qilishlikda qalbga quloq solinmaydi. Aral ichidasiz qalbingiz xuddi unga emas. Mumkin bo'lgan ishlarni qilishlikda qalbga quloq solinadi. Tushunarlimi? Demak, besh nasihat. Bir ish dunyodan chiqib ketishdan chiqarmaydi. Ikkinchisi, bir ish qilishdan oqibatini o'ylaylar. Uchinchisi, maslahat qilinglar. Havoyi nafsiga ergashmanglar ayollaringizda va qalbingizga quloq solinglar. Demak, bugungi ajratilgan vaqtimiz nihoyasiga yetib qoldi. Inshaalloh keyingi suhbatda qissani qolganini davom ettirgan bo'lamiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. Allohumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma inna na'udzu bika min an-nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu innaka anta alimul ghuyub. Wa sallallahu ta'ala ala khayri khalqi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.